Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Mana, elektron murabbiylarimizni yana yangilari kelgan. 1 tonnalik, oldi 6 faralik, balonlari 5 ga 12, balonlari 5 ta boltlik. Akkumulyatori 6 ta 58 lik akkumulyator. Miya motorlari keladigan bo'lsak, Miya motorlari 2000 Miya motor. To'rtta amortizator, prujin qo'yilgan. Так, bundan tashqari magnitofon bor. Zapas balon, kaska, домкрат, ключ qo'shib beriladi. Ularni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 million 800 ming so'm. Kimga kerak bo'lsa, mana, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 77 kodi bilan 066 68 63, 77 kodi bilan 022 60 74. Manzilimiz Buxoro viloyati, Galosiyo shahri. Buxoro shahar tomondan kelaverishda yo'lni chap tomonida joylashgan. Mana, 3 etajli здание. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, kelib xarid qilishlaringiz mumkin. 17,5 foizlik kredit asosida ham qilib beramiz. Bank orqali ham kredit qilib chiqarib beramiz. Pensionerga, ish haqi bilan besh bo'lsa, ish joyi bo'lmasa, mahalladan kredit qilib ham chiqarib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin.